Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, Uzmaster kanali obunachilari, bizlar Toshkent rayoni Kelesdamiz. Hurmatli obunachilar, bugun 19 noyabr, haftani chorshanba kuni bizada sotiladigan ikki bosh katta obunachilarimizdan украинка, toza украинка lardan keldi, hurmatli obunachilar. Va 6 bosh sut emdi buzoqlarimiz bor. Semental gibridi ham bor, hurmatli obunachilar. Ikkita qolgani донецкий порода lar. Xudo xohlasa, shularni sekin video обзор ini qilib beramiz. Katta so'ragan akalarimizga 120 lik atrofidagi g'onajillar, o'sha nima derdi, qochishga kelib qolgan g'onajillardan, kattalardan so'rab niyat qilib yurgan akalarimiz, unaqa baquvvatlaridan. Videoda unaqa tushmayotgandir baquvvatligi, lekin mollar o'ta baquvvat, chiroyli narsalar, pulinglar o'zinglar bilan ketadigan narsalar. Xuddi ani YouTubelarda ko'rsatadiyu американский buzoqlarni polvon polvon, xuddi shunaqasidan, hurmatli obunachilar. Mana buni qaranglar, ikkita buzib yuboraman degan joyidan buzoqlarni olib boqib qo'yishga, xudo xohlasa, niyat qilib yurgan akalarimiz bo'lsa, bunaqa to'qol variantidan, украинка ni tozasidan so'rab niyat qilib yurgan akalarimiz ham, qaranglar orqani ishqibligini jonivorni. Bellari ham, xudo xohlasa, tekis narsa, hurmatli obunachilar, sutga to'ygan polvon. Mana загон da yurgan, oyoq qo'llari ham baquvvat ham, ko'rib turibsizlar oyoq qo'llar. Bu yoqda sut emdi buzoqlarimiz, hurmatli obunachilar. Bular ham oxirida video qilib beramiz hozir. Bulardan keyin ularni videosi, xudo xohlasa, davom ettirib ketamiz videosini. Mana qaranglar, mana kallalari. Mana qaranglar, mana, hurmatli obunachilar. Mana jonivorlar bir biridan o'ta go'zal, oyoq qo'llari baquvvatidan ham qaranglar. Mana jonivor. Mana osti qaranglar, osti jonivorni ham osti qaranglar. Bo'lsa bu lo'pillasdan ham osti qaranglar соска larni. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, mana соска lar ostlarini qaranglar. Mana jonivor. Xudo xohlasa, boqib qo'yishga zo'r variantidan, ikkalovi ham sigir qilishga. Xo'p, puliga keladigan bo'lsa, ikkalasini, hurmatli obunachilar, bir joyda 40 million so'm pul so'rayapmiz. Kami bor, kelishamiz. Bir joyda 40 million so'm, kami bor, kelishamiz. Katta narsalar, bo'ylari 120 atrofi. Xo'p, bu yoqda sut emdi buzoqlarimiz, hurmatli obunachilar. Video обзор sut emdilarga yetib keldi. Xudo xohlasa. Ikkita gibridimiz bor. Ikkita gibrid. Mana. Jonivorlar. Xo'p, 3 и 4 bosh донецкий порода buzoqlarimiz bor, mana. Charchoqda hali, hurmatli obunachilar. Mana. Sut emdi buzoqlarimiz 20 kunga yaqinlashib qolgan и nima derdi? 10 kunlik bor. Bu yoqda ikkita gibridimiz bor. Mana shu gibrid и mana bu gibridimiz bor. Mana jonivor. Mana gibrid. Semental gibrid bular ikkitasi. Mana jonivor. Донецкий ga semental aralashmasi, hurmatli obunachilar. Mana. Gibrid 46 bilan 51. Bu ikkitasi bir joyda sotiladi. Отдельно sotilmaydi gibridlarimiz. Bir joyda olib tashlab qo'yaman degan akalarimizga 12 million so'mdan jupiga, 24 million so'm ikkalasi. Sut emdi 10 kunlikdan o'tgan, 12 kunlik atrofi. Mana. Mana. Xo'p, донецкий buqachamiz. Bular puli yengilroq bularga nisbatan. Mana. Quloq nomer 94 ekan. Mana jonivor, ko'rib turibsizlar. Hurmatli obunachilar. Mana o'sha bu ham 10 kunlik buzoq. Mana sut emdi. Xo'p, bu yoqda 3 boshimiz bor. Bular 20 kunlik, 20 kun, 25 kunlik atrofi. Mana. 67, 55, 65 narximiz. Mana uchtasi. Xo'p, bu uchta и mana bu bitta, hurmatli obunachilar. Mana bu uchtasi. И bu bittasi 10,5 million so'mdan bir joyda, kami bor, kelishamiz. 10 million 500 ming so'mdan bir joyda, kami bor, kelishamiz, hurmatli obunachilar. Ha. Sut emdi olib borib sigirlik qo'shsanglar ham bo'ladi, отдельно соска da bersanglar ham bo'ladi. Xudo xohlasa, mana gibridlar. Bular 12 million so'mdan jupiga, semental gibrid. Mana bular charchog'i bor, hurmatli obunachilar, endi kelib tushdi buzoqlar. Mana. Bular endi kelib tushdi. Xudo xohlasa, narxlari ham chiroyli qilib beriladi. Mana. Yana ham yotyapti. Ha, jonivor. Hammasini charchog'i bor, hurmatli obunachilar. Buzoqlar. Olib boqib qo'yishga, xudo xohlasa, tashlab qo'yaman mana shunaqa zo'rlardan. Qilib bering, niyat qilamiz. Mah, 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 mah. Mana jonivorlar. Mah, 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 mah. Bu yoqda kattalarimiz, boyagi onajinlar, hurmatli onachilar, 40 million so'm jupiga, kami bor, kelishamiz. Sog' va salomat bo'linglar.